abbosxon haqida bo'ladi bu video avvalambor assalomu alaykum hamma hammaga ro'za ramazon oylari muborak bo'lsin videoni boshlashdan oldin sizlarga buzar shampunlarini tavsiya qilmoqchiman zero haqiqiy sifat oling afsuslanmaysiz juda ham sifatli mahsulot video boshlanishidan oldin sizlarga 1 x ishonchli kompaniyani tavsiya qilmoqchiman u yerda o'z sevgan sportchilaringizga pul tikib katta foyda qilishingiz mumkin Kommentariyadagi omad ssilkasi orqali o'tib registratsiya qilayotganingizda uzkombat promokodini yozib qoldirsangiz birinchi pul to'ldirganingizdan keyin bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi reklama deganiga ikki marta reklama tushib bosraringni bilmay qolding shekilli odamlar maqtayapti deb o'ylaysanmi bitta kulgi bo'lyapsan xolos hammaga mpl yigirma besh yigirma birinchi may kuni mpl besh turnirida jang qilaman deding mahmud murodov oldida давай man senga raqibman aytdingku издаваться qilib video chiqarding bitta qiltiruq bola bilan zo'rg'aan jang qilding bir narsa zo'rg'a yutib olding xo mana semizginasan bir raund turib ber manga mani taklifim ham shu agar bir raund menga chidab bera oladigan bo'lsang bo'ldi ikkinchi raundga же trenerim oq sochiqda otadi Men mag'lubiyatimni tan olaman hattoki tiktok instagram telegram hammasini o'chirib yuboraman internetdan prosta yo'q bo'lib ketaman agar meni yutadigan bo'lsang Men shu narsaga tayyorman duxing yetadimi bir raund turib bera olasanmi menga? qani mehnat qilganingni boshqasi ko'rinsin gapirgan gaplaringga tilingga qil ikkita o'zbek bir birimizga mana shunaqa gaplar gapirishimiz to'g'rimi hozir mana shunaqa qolganlarga tema bo'layotganimiz to'g'rimi o'zimiz gaplashsak bo'lardi mana shuncha narsani video qilib bir narsa bir g'alati narsalar qilgandan ko'ra yana bir marta mana shunaqa video chiqaradigan bo'lsa bo'lsang abbosxon man o'zim boraman kallangga urib yiqitaman aytib qo'yay faqat qo'lim bilan emas yigirma birinchi may ko'rishamiz